Musa alayhissalom yangi payg'ambar bo'lib, Alloh bir mo'jiza asoni berib, o'sha mo'jiza bo'lgan aso bilan ketyapsalar, yo'lida bir zot ko'rindi. Odam desa, unday odamga ham uncha o'xshamaydi. "Siz kimsiz?" dedi Musa alayhissalom. "Man Azozilman avvalgi, hozirda mal'unga aylangan shaytonman. Oldimdan ketsin" deb Musa alayhissalom asoni ko'rsatuvdilar. Shayton kuldi. "Ey Musa, man aytyapman-ku, Azozil edim, shaytonman deb. Man bu asodan qo'rqmayman. Jannatu do'zaxni ko'rgan shaytonman. Allohning eng yaqin suyukli bandalaridan bo'lgan behisob farishtalarning ustozi bo'lgan shaytonman. Man faqat qalbi sof odamdan qo'rqaman. Qalbi sof odam duosi tez mustajob bo'ladi. Agar mingta odamning ichida bir qalbi sof bo'lmasa, mingtasini bir pasda adashtiraman. Yuztami, o'ntami, shuni ichida bitta qalbi toza sof bo'lsa, adashtirolmayman, ularni oldiga yaqin borolmayman. Qalbi sof odam kim? Hech kimga hasad qilmaydigan odam qalbi sof odam. Ey Musa, nasihat qilaman, eshitasizmi?" dedi. "Yo Rabbi, shayton menga nasihat qilmoqchi, eshitaymi?" "Eshiting," dedi Alloh. "Adashtirgani kelganda man to'xtatib qo'yaman," dedi. "Ayting." "Hech qachon takabbur bo'lmang. Kibr hamma ishni xorlikka olib keltirib qo'yadi. Toatga bino qo'ymang, hali qabuli bo'ldimi, bo'lmadimi, bilmaysiz. Ilmingizga havolanmang, u foydali ilm bo'layaptimi yo nofoyda. Bino qo'ydim toatimga, ilmimga havolandim, hech kimni mensimadim, shayton bo'ldim. Kimki takabbur ekan, oxiri xor bo'ladi."